been dead twice that I know of. Men 2 marta o'limdan qolganman. Ko'p marta ortiq doza qabul qilganman va mo'jiza tufayligina tirik qolganman. Umrimda baxtsiz hodisalar ham ko'p bo'lgan. Balkondan yiqilib tushganimga o'xshash. Bangiligim borgim kelmagan joylarga olib borgan. Qamoqxona, ruhiy shifoxona, 1-2 marta o'z jonimga qasd qilganman. 15 yoshimda geroin qabul qilganman. Yomon eshitiladi. Lekin chindan ham bu men. Men boshqa tez ta'sir qiladigan narkotiklarni ham tatib ko'rdim. Voqealar tez rivojlanib ketdi. Ayol bilan tanishdim va erta uylandim. Ko'p o'tmay ajrashdim. Keyin geroin xumorim meni o'z spiraliga tortib ketdi. Men tashlashga bir necha marta harakat qilib ko'rdim. Badanimdan zaharni chiqarmoqchi bo'lardim. Bu 1-2 hafta davom etar, yana hammasi oldingi iziga qaytardi. Yana tashlash, yana boshlash. Hayotimning odatiy tartibiga aylanib qoldi. Ko'chada odamlar g'azablangan yoki jinoyat sodir etayotgan piyonista yoki bangini ko'rib qolsa, yoqtirmay ijirg'anib qaraydilar. Ammo ich-ichida u ojiz, qo'rquv ichidagi bemor inson ekanini unutadilar. Siz bu tomonni ko'rmaysiz. Odamning faqat tashqi ko'rinishidan boshqa ichki dunyosi ham bor. Aroqxo'r va bangilar haqida ko'p salbiy narsa eshitamiz. Insonni tobelikdan qutqarish va jamiyatga qaytarish muhim. Men sal ko'proq harakat qilib, odamlarni jamiyatga qaytarishga ruhlantirish haqida o'ylayman. Boshqa odamlar meni ruhlantirishdi.